bir çağlarda ular aytgan şu naqsha bizga mehribon analarimizni seg'indirgan, eslatgan edi. Jinim ana, demisimi men uchun yashab, men uchun jafo tortadi ekansan deb nido qilgan edik. Xo'sh, ular bugun aytmoqchi bo'lgan bu naqsha bizga yana qanday tatliq sezimlarni olib keladi? Sahnamizda Sahar gruppasi. Mihnet, mihirning kuchug'i sende, baravar hayotning xushlig'i sende. Aşk, nam tuz, uçug'i sende, mag'rurman sen bilan men tug'ilgan uy. Baralmayman seg'insam bitta oyanda, seg'inaman seni miskin olamda. O'rin yo'q bag'ringda dardga alamga, seg'inish o'rtaydi men tug'ilganni. Himayemde gamsiz erke oğuldum, şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men tuğulgandım, şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men tuğulgandım. Mushaqqat dastidan qoparsa qo'llar, tasalli bo'ladi o'zimlik bog'lar. Chapanning peshi hech yetmasa tizg'a, yoz fasli tasalli men tug'ilgandim. Sehi bağrım cennette tuğuldum, himayemde gamsiz erke oğuldum. Şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men tuğulgandım, şol buldum, hanenge mihman buldum. Seviniş arman men tuğulgandım. Sende ota-onam mehri tuğulgan, Mehnatdan putilgan arman tug'ilgan. bir qushman o'zi uchun qayg'urgan. Sevinish o'rta